Mirishkor tumani xalq ta'limi bo'limi hisobchisi tomonidan yo'l qo'yilgan qonunbuzilish ortidan kadrlar bo'limi mas'uli tuman yuridik xizmat ko'rsatish markaziga kelishiga to'g'ri keldi. Shu yerda hali markaz xulosasi olinmasdan hisobchining shoshilinch qaror chiqarganiga guvoh bo'ldi. Xabarimiz bor, o'sha shartnoma bo'yicha hisobchi yuridik markazdan xulosa olmasdan turib, xazinachilik bo'limidan shartnoma orqali pul chiqargani ma'lum bo'lgan, to'g'rimi? Bu bo'yicha viloyat adliya boshqarmasining tegishli ta'minnomasi kiritilgan. Yuridik markazlar faoliyatining asosiy yo'nalishi rahbar chiqarayotgan buyruq yoki boshqa huquqiy hujjatlarning qonuniyligini ta'minlash. Hujjatlar rad etildimi, demak unda qonunga nomuvofiqlik bor. Markaz tomonidan jami 316 ta shartnomaga xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar tomonidan yuborilgan shartnoma 316 tasiga ijobiy xulosa, 77 ta holatda esa hujjat qabul qilish rad etildi. Agar yanvardan beri hisoblaydigan bo'lsak, joriy yilning yanvar oyidan beri hisoblaydigan bo'lsak, bizda har kunlik hisobot viloyat adliya boshqarmasi tomonidan turiladi. Yanvar oyidan boshlab jami 360 ta hujjatga yuridik xulosa berilgan bo'lib, shundan salbiy xulosa berilmagan rad etilgan holatlar esa bu yerda 25 tani tashkil qilar. Shartnomalar esa jami 163 ta shartnomaga yuridik xulosa berildi. Har bir hujjat ortida inson taqdiri turarkan qonun ustuvorligiga erishish hammasidan ustun bo'lib qolaveradi.